Oh, kechirasan, ko'kat. Qaysidir sabzavotni bosib olganga o'xshayman. Pomidor bu meva. Nima deysan? Pomidor bu meva. Juda aqlli ekansan. Siz meni aqlli deb hisoblaysizmi? Ha, albatta. Kuningiz xayrli o'tsin. Esingizdami? Meni aqllisan degandingiz. Qanchalik aqlli ekanimni bilishni istaysizmi? Qovunni qo'lingizga oling. Ha, Barcha meva va sabzavotlarni maxsus raqamlar bilan belgilab qo'yishadi. Garov yeysizmi? Mana shu qovunni maxsus raqamini bilaman. Mayli, aytchi. 4329. Ha, 4329. To'g'ri. Xuddi kino qahramonlarideksan. Kino qahramonlaridek bo'lishi mumkinmi? Ha, Aqlli bo'lganim uchun men bilan faxrlanasizmi? Salom, bu yerda nima qilyapsiz? Men bilan aylanib kelishni istamaysanmi?